omadsiz oh, ishi şey yurishmaydigan barcha insonlarn faqat erkaklar emas aynan barcha insonlarni hurmat qilishimiz lozim nima uchun bu muhim chunki robbimizning bizga va'dasi bor ya'ni biz nimani his qilsak nimani yomon ko'rsak yoki qoralasak ana shu narsa bilan sinalamiz masalan tasavvur qiling bitta omadsiz oh, erkak pul topmaydi tushkunlikda uyda yotaveradi va siz bu erkakka nisbatan tavba qanday qilib erkak kishi bunaqa bo'lishi mumkin qanday qilib pul topmasligi mumkin deb fikrlaysiz mana shu qanday qilib degan savolingiz avtomatik tarzda miyangizga savol tarzida beriladi ya'ni go'yoki siz olloh menga ko'rsat qanday qilib bunaqa bo'lishi mumkin deb so'rayotgan bo'lasiz vaqt o'tishi bilan ming siz omadli puldor erkakka turmushga chiqmang afsuski bu erkak muhokama qilgan erkakingiz holatiga tushib qolishi mumkin azizlar shuning uchun har bir insonda yaxshilikni mo'jizani ko'raylik birovlarning ustidan kulmay har bir insonga o'z yo'lidan borishga yordam beraylik chunki bu uning yo'li to'g'ri bu yo'lda hozir u omadsizdir ishlamaydi hech qanaqa natijalarga erishmagan lekin vaqt o'tishi bilan bir yilmi besh yilmi u o'zgaradi unga ham omad kulib boqadi chunki inson tirik ekan yaratgan tomonidan har kuni unga yangi ulkan imkoniyatlar berilaveradi